23 yoshimda o'zimga рабочий stol sotib oldim. Manda bu narsani olish plan umuman yo'q edi. Lekin mana shu ikkita go'zal mani ilhomlantirishdi. Спасибо. Рабочий stolim ustini bezatish uchun bir nimalar oldim. Kelinglar, sizlar bilan распаковка чек qilamiz. Bu духовка da shashlik qilsa bo'ladigan yog'och six. Va bunisi bo'lsa, bu bezatish uchun mana shunaqa dekor. Bu баллончик краска, золотистый rang. Ha, bunisi esa qora rangi. Bu sun'iy qor qiladigan sprey. Bu idish yuvadigan гель Fairy. Chicha хозяйственный qizmanda, esimga tushib olganman. Asabimga teganlarini tilini kesaman deb mana shunaqa katta qaychi oldim. Va nihoyat pistolet клей topdim deb xursand bo'luvdim. Manimcha, bu pistolet клей imga katta yov. Bu yog'i mayda chuyda narsalar, bezatishga sun'iy lavanda, кисточка lar oldim. Hid berib turadigan aroma shamlarni topolmadim yaxshisini. Bilganlar yozib yuboringlar kommentga. Mana shu бордовый bilan qizil sham rosa qidirib yuruvdim va nihoyat topdim. Va nihoyat bolalikdagi orzuyimni sotib oldim. Guash sotib oldim. Kichkinaligimdan akvarellarim, rangli qalamlarim, rangli ruchkalarim judayam ko'p bo'lgan. Kichkina paytimda, nechinchi sinfligim esimda yo'q, guash oldirganman. O'shandan beri umuman guash ishlatganim yo'q edi. Mana 23 ga kirib o'zim sotib oldim. Bu yoqda adashmasam 24 xil rang. Rangli qalam, rangli bo'yoqlar o'sha kichkina bolalik paytim qanaqa xursand qilgan bo'lsa, hozir ham shunaqa xursand qiladi. Xullas, распаковка miz tugadi. Keyingi videolarda shu.